Assalomu alaykum. O'zbekiston Respublikasi Yoshlar ishlari agentligining bugungi brifingi mahallada yoshlar bilan ishlash yangicha tizimini samarali yo'lga qo'yishda amalga oshirilgan ishlar bo'yicha ma'lumotdan iborat bo'ladi. Demak, O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2022-yil 19-yanvardagi qarori ijrosini ta'minlash Qoraqalpog'iston Respublikasi, viloyatlar va Toshkent shahridagi har bitta mahalladagi yoshlar bilan ishlash tizimini samarali yo'lga qo'yish maqsadida mahallalarda yoshlar bilan ishlash masalalarini muvofiqlashtirish bo'yicha Respublika komissiyasi tomonidan joriy yil 3-fevral 28-mart kunlari manzilli chora-tadbirlar amalga oshirildi. 18 vazirlik va idoralar rahbar xodimlari ishtirokida mahallalarda 42 mingga yaqin yoshlar yetakchisi, hokim yordamchisi, maktab direktori, mahalla raisi, profilaktika inspektorlari va sektor rahbarlari bilan ochiq muloqotlar o'tkazildi. Ularning o'zaro hamkorligi va yakdil harakati yo'lga qo'yildi. Natijada 9348 ta mahalla, 10130 ta maktab, 721 ta professional ta'lim va 159 ta oliy ta'lim muassasasida yoshlar balansi to'liq shakllantirildi. Shu asosda 16-30 yoshdagi jami 7,446,730 nafar yosh bilan mahallalarda ishlash holati baholandi va 2,364 ta mahalla qizil, 5,474 tasi sariq va 1,471 tasi yashil toifaga ajratildi. Mahallalarda 7-30 yoshdagi 14 million yoshning bo'sh vaqtini ko'chma-ko'cha mazmunli tashkil etish, 630 ming nafar yoshlar bilan yoshlar daftari tizimi orqali ishlash, yoshlar infratuzilmalarini tashkil etish bo'yicha mahallalar ko'rsatkichlarini yaxshilash uchun 3 asosiy yo'nalishda jami 232 ming banddan iborat yoshlar dasturlari ishlab chiqilib, ijrosi yo'lga qo'yildi. O'tgan vaqt davomida 131,510 nafar ishsiz va ijtimoiy himoyaga muhtoj yosh yoshlar daftariga kiritildi. Hamda 32,350 nafari, ya'ni 24,5% kasb-hunarga o'qitish, mehnat qurollari, urug'chilik va ko'chat xarid qilishga subsidiya ajratish, kontrakt to'lovini to'lash uchun 65,4 milliard so'm yo'naltirildi. Yoshlarni dehqonchilik qilishi uchun yer maydonlari bilan ta'minlashga ustuvor ahamiyat qaratilmoqda. Shu yilning o'zida 61 mingdan ziyod yoshlarga yer maydonlari ajratildi. Shuningdek, yoshlarning bo'sh vaqti yetakchining ish vaqti tamoyili asosida har bir mahallada 6 yo'nalishda har kuni tadbir va loyihalar, tanlov va musobaqalar o'tkazilishi tizimli yo'lga qo'yildi. Ayni vaqtda 9348 ta mahallada har kuni o'rtacha 300 ming nafar yosh ishtirokida 8,5 mingga yaqin tadbirlar o'tkazilmoqda. Bunday tadbirlarni muntazam va tizimli amalga oshirish uchun Yoshlar ishlari agentligi tomonidan 4 milliard so'm, Yoshlar daftari jamg'armasi hisobidan 11,4 milliard so'm va hokimliklar, sektor rahbarlari tomonidan 3,4 milliard so'm ajratildi. Maktablardagi 7,885 ta sport zali, 10,130 ta kutubxona, 15,906 ta kompyuter xonalari, moddiy texnik bazasi mustahkamlanib, har kuni soat 16:00 dan 23:00 ga qadar mahalla yoshlari uchun tayyor turibdi. Respublikadagi 279 ta sport maktabining 10,7 ming nafar murabbiyi, 32 ming nafar jismoniy tarbiya o'qituvchisi mahallalarga biriktirilib, yetakchi bilan hamkorlik tizimi ishlab chiqildi. Imkoniyati cheklangan yoshlar bilan paralimpiya sport turlarini ommalashtirishning mahallabay tizimi tatbiq etilib, 8 parasport turidan sport musobaqalari dasturi tayyorlandi. Bir nuroniyga 10 nafar yosh loyihasi doirasida viloyatlarda 146,106 nafar tarbiyasi og'ir, jinoyatchilikka moyil yosh, 29,565 nafar faxriy nuroniyga biriktirildi. Mahallalarda 23,170 nafar ko'ngillidan iborat qalqon yoshlar guruhlari tashkil qilindi. Davlatimiz rahbarining topshirig'iga asosan shu kunlarda yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish maqsadida kitobxonlik, madaniyat va san'at, intellektual o'yinlar, axborot texnologiyalari va sport turlari bo'yicha 5 tashabbus olimpiadasi o'tkazilmoqda. Olimpiada doirasida respublika bo'yicha 8 millionga nafar yoshni qamrab olish rejalashtirilgan. Yana bir ma'lumot, ertaga poytaxtimizda O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi Davlat boshqaruv akademiyasida yoshlarga oid davlat siyosatini amalga oshirishda mahallalardagi yoshlar yetakchilarining o'rni mavzuida konferensiya o'tkazilishi rejalashtirilgan. Eslatib o'tamiz, yuqorida qayd etilgan har bir vazifani yoshlar manfaatidan kelib chiqib, mutasaddi vazirlik va idoralar, sektor rahbarlari, hokimliklar bilan hamkorlik, tizimli va sifatli amalga oshirilishi ta'minlanadi. E'tiboringiz uchun rahmat.